Bugun shu eshigiga qarasam qandaydir ko'zimga xunuk ko'rinib ketaverdi. Shatta buzib tashlab o'rniga boshqasini o'rnataman deb eshikni ko'tarishga kirishib ketdim, lekin kuchim yetmadi ovsinjonlarim. Yaxshilab u yoqqa bu yoqqa siltadim, umuman siljimadi. Qarasam buppa butun ovsinjonlar ancha yil yana xizmat qiladi. 10 yil beminnat xizmat qildi. Yana 10 yilga chidab bersa, inshaalloh bu uylar buzilib, yangitdan quriladi. Balkim o'sha paytlar kelguncha o'zim uylarni buzib boshqatdan qurib yuborarman, nima dedinglar? Uyda remontdan qolib ketgan oq kraska va tilloran kraskacha bor ekan. Tillorangi ozroq ekan ovsinjonlarim, nimadir chiqarib ko'ramiz. Avval eshiklarni artib, yaxshilab oq kraskaga bo'yab oldim. Qaynonamni eski mebelini yangidekina qilib bergandim. Eslaringizda bor-a? Mabodo ko'rmagan bo'lsangiz, sahifamga obuna bo'lib, pastdagi videolarimga o'tsangiz ko'rasiz. Hozir ham ishlatishyapti. Yap-yangi deb qolgan bu eshik nima bo'pti? Birpasda dondirib tashlayman ovsinjonlarim. Qaytganchalik kraskaga razbavitel qo'shmadim ovsinjonlarim, suyulib ketardi. Kichkinagina kraska bitta eshikka yetadi deb o'ylagandim, yetmadi. Bitta tarafini kraskalab, eshiklarni ochib qo'ydim ovsinjonlar tezroq qurisin deb. Tezda yana bitta kraska olgandim, do'konga chiqib ketdim. Qaranglar, qanaqangi chiroyli bo'lib qoldi. Do'konga borsam, katta partiyada aboylar kelgan ekan. Narxlarini so'rasam, atiga 110 ming so'mdan chegirma degan, tezda sizlarga ham ilindim. Hayit arafasida shunaqangi katta chegirma qilib yuborishibdi. Oltarig'imizda hali bunaqangi katta chegirma bo'lmagan bilasizlar. Sizlarga manzilda tushuntiraman. Oltariq sentridan Rishton tarafga qarab yurganda, katta masjiddan o'tishingizga svetofordan keyin o'ng qo'lda yuksalish qurilish mollar do'koni. Ba'zi bir 80 ming, 90 ming, 70 mingga aboy bor deb kommentariyaga yozyap turganlar. Bularda sizlar 90 mingdan oladigan aboylaringizni 50 ming so'mdan berib yuborishadi. E'tibor uchun sifatiga qarab narx belgilanadi. 100% mo'yishi sifatli aboylar 110 ming so'mdan chegirmada. Lekin eshigim juda ham chiroyli chiqdi. Ertaga davomini qo'yaman. Tez yurechini qizartirib, obunani bosib qo'yinglar ovsinjonlarim.